Assalomu alaykum. Efirda viloyatimiz ijtimoiy, iqtisodiy, madaniy, ma'rifiy hayotida kuzatilgan eng muhim voqea-hodisalar tafsiloti bilan Diyor yangiliklari axborot dasturi. Bugun ko'rsatuvimizda Jayron ekomarkazida yangi dam olish maskanini bunyod etishga kirishildi. Soliq tizimi xodimlarining munosib mehnat sharoitlariga ega bo'lishlariga alohida e'tibor qaratilyapti. Milliy gvardiya xizmatchilarining mehnati e'tirof etildi. Davlat aktivlarini boshqarish agentligi viloyat hududiy boshqarmasi tomonidan tadbirkorlik subyektlari qo'llab-quvvatlanmoqda. Buxoro davlat universitetida vatan tuyg'usi barcha narsadan qadrlidir mavzusida maxsus o'quv o'tkazildi. Muxbirimiz telekanalimizga yo'llangan murojaatni o'rganib qaytdi. O'zbekiston Respublikasi Ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi raisining birinchi o'rinbosari viloyatimizga tashrifi davomida Jayron pitomnikida ekologik turizmni tashkil qilish, rivojlantirish, hudud infrastrukturasini yaxshilash, hayvonot olamiga qiziquvchilarning talab va istaklaridan kelib chiqib, so'lim dam olish maskanini yaratish maqsadida mazkur maskanda amalga oshirilayotgan qayta qurish ishlarini ko'zdan kechirdi hamda yangi inshoot qurilishi uchun zarur tavsiya va ko'rsatmalar berdi. Ming yillar davomida jayronlar cho'l manzarasiga o'zgacha shukuh bag'ishlab kelgan. Kengliklar ularning chinakam makoni bo'lib, shu yerda ko'payishgan va hayot kechirishgan. Bir paytlar O'rta Osiyo hududida 100 minglab jayronlar bo'lgan. Sekin-asta yaylovlarning qisqarishi, cho'llarning o'zlashtirilishi natijasida ular kamayib boravergan. Bugungi kunda yurtimizda bu noyob jonivorlar ancha kamaygan. Shu bois ham ular qizil kitobga kiritilgan. Yurtimizda ekoturizmni rivojlantirish borasida muhim qadamlar qo'yilayotgan ekan, bu kabi hayvonot olamini asrab avaylash shubhasiz sayyohlikni rivojlantirishga xizmat qiladi. Shu maqsadda Jayron pitomligida xayrli ishga qo'l urildi. Bu yerda zamonaviy usuldagi barcha qulayliklarga ega yangi sayyohlik markazi barpo etishga kirishildi. Kuni kecha ana shu sayyohlik markazi asosiga ilk toshlar qo'yildi. Bugun bir yaxshi tadbirni jarayonni boshladik, qurilish jarayonini, Jayron pitomnigini qurilish ishlarini boshlash arafasida turibmiz. Bu qurilishimiz ekoturizmni rivojlantirish uchun o'sha kelayotgan turistlarimizga yanada bir yaxshi sharoitlar yaratish uchun mana shunday bir katta qurilish ishlarini boshladik. Bu yerda 25 o'rinli o'sha chet eldan keladigan mehmonlarimiz uchun yotoqxona hamda dam olish, ularni dam olishi uchun mana shu Buxoro sharoitida dagi shu jayronlarni hamma hayvonot dunyosini tanishish uchun imkoniyat bo'ladi. Buxoro viloyatidagi jayron qo'riqxonasi dunyoda yagona hisoblanadi. Bundan necha yillar muqaddam ixtisoslashtirilgan pitomnik tashkil qilinib, 42 bosh jayronni parvarishlashga kirishilgan edi. 1989 yil qo'riqxona jayron ilmiy ishlab chiqarish markaziga aylantirilib, tabiatni muhofaza qilish davlat qo'mitasi tasarrufiga o'tkazildi. Cho'llar, dashtlarning maftunkor jayroni azal-azaldan O'rta Osiyoda noyob sanalgan. Buxoro bug'isi xalq orasida Xongil nomi bilan mashhur. U har vaqt noyob hisoblanib kelingan. Buxoro bug'isi O'zbekiston Respublikasi Qizil kitobiga kiritilgan. U qonun muhofazasiga olingan. Sinovlarga bir maqtansa arziydigan mana shunday tabiatimiz bor. Bu tabiatni biz o'sha kelayotgan turistlarimizga, mehmonlarimizga ham ko'rsatib bilishimiz kerak. Chunki mana hozir qilinayotgan ishlarimizdan asosiy maqsad shu respublikamizga tashrif buyurayotgan turistlarimizni ko'proq jalb qilish. Mana shunday bir chiroyli binoni qurib, shu yerda bularni faqat kelib ketish emas, ko'rib, yotib, dam olib, shularga sharoitlarni yaratish. Shu maqsadda mana hozir qurilayotgan binomizda 25 gataga yaqin o'sha turistlar bemalol dam olishlari mumkin, tabiat bilan tanishishlari mumkin. Bugungi kunda Jayron qo'riqxonasining umumiy maydoni 16522 gektarni tashkil etib, ikki hududga ajratilgan. Qorolbozor cho'llariga tutash hududlarni egallab olgan bu qo'riqxonada jayronlarning bemalol yurishi, tabiat qo'ynida bo'lishi va kengliklarni makon etib ko'payishi uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Jayron nihoyatda chiroyli ko'rinishga ega jonivor.
u asosan kengliklarni xush ko'radi. Ularni tabiatning tengsiz mo'jizasiga qiyoslash mumkin. Buxoro viloyatidagi Jayron qo'riqxonasi Qizil kitobga kirgan kamyob hayvonlardan sanalgan jayronlar parvarish etilish barobarida ular ko'paytirib kelinmoqda. Shu kuni qo'riqxona faxriylariga ham to'n kiydirildi. Xayrli ish debochasida oq fotiha olindi. Bugun mamlakat iqtisodiyotining asosiy tayanchi sanalgan soliq tizimida ham ko'plab islohotlar amalga oshirilyapti. Tadbirkorlarning haqiqiy hamkoriga aylangan yurtimizda ishlab chiqarish yo'nalishining jadal sur'atlarda rivojlanishi uchun xizmat qilayotgan soha xodimlarining munosib mehnat sharoitiga ega bo'lishlari uchun ham keng qamrovli ishlarga qo'l urilmoqda. Mustaqil O'zbekistonimizda amalga oshirilayotgan har bir islohot inson hamda uning manfaatlariga qaratilganini bugun barchamiz birdek his qilmoqdamiz. Birgina misol, keyingi yillarda soliq tizimida amalga oshirilayotgan islohotlar tufayli davlat soliq xizmati organlari soliq to'lovchilarning biznes hamkori va maslahatchisi, ularga servis xizmatlari ko'rsatuvchi davlat organiga aylantirildi. Buning natijasida barcha joylarda bo'lgani kabi Buxoro viloyati davlat soliq organlari xodimlari ham tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash ularning qonuniy faoliyat ortidan halol daromad orttirishiga yaqindan yordam bermoqdalar. Bu borada davlat soliq xizmati organlari xodimlari uchun qulay ishchan sharoit yaratish, soliq to'lovchilarga ortiqcha ovoragarchiliklarsiz xizmat ko'rsatish maqsadida davlat soliq boshqarmasi va uning hududiy davlat soliq inspeksiyalari binolari kapital ta'mirdan chiqarilib, ularning moddiy texnik bazasi tubdan yangilanmoqda. Ayni paytga qadar viloyat davlat soliq boshqarmasi hamda hududdagi Olot, Jondor, Romitan, Shofirkon va G'ijduvon tumanlarida soliq to'lovchilarga xizmat ko'rsatish sifatini yaxshilash maqsadida binolarning tashqi va ichki ko'rinishidan tortib soliq to'lovchilar bilan ishlash uchun mo'ljallangan xonalardagi barcha shart-sharoitlari tubdan o'zgartirilib, zamon talabiga moslandi. Amalga oshirilgan mazkur bunyodkorlik va qurilish ta'mirlash ishlariga Davlat soliq qo'mitasining 7 milliard so'mdan ortiq hamda mahalliy budjet hisobidan 530 million so'mlik mablag' sarflangan. Biz oldin faqat soliq terib yuraverardik. Hozir soliq organi, davlat soliq organi soliq to'lovchining ishonchli hamkoriga aylandi. Mana shu narsani mana shu bizni bino misolida ham ko'rish mumkin. Bu 69-yilda foydalanishga topshirilgan eski bino bo'lgan. Mana kapital ta'mirdan chiqarilish natijasida mana shu yerda juda katta xona tashkil qilindi. Mana shu yerda hamma soliq yuridik shaxslar, barcha soliq to'lovchilar bitta sherni o'zida kelib, hamma muammolarni shu yerda hal qilib chiqish imkoniyati yaratildi. Kapital ta'mirdan chiqarilgan ushbu yangi binolar eskisi bilan taqqoslanganda imkoniyatlari g'oyat katta. Bundan 22 yil oldin ta'mirlangan binolar va undagi eskirgan xonalar o'rnida tubdan yangilangan va butunlay zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalari bilan ta'minlangan ma'ruza zallari va xizmat xonalari foydalanishga topshirildi. Ushbu davlat soliq idoralari binosiga tashrif buyuruvchi jismoniy va yuridik shaxslarga sifatli xizmat ko'rsatish, soliq majburiyatlarini o'z vaqtida va ixtiyoriy ravishda bajarishga ko'maklashish hamda barcha masalalar bo'yicha batafsil maslahatlar olishlari uchun to'liq sharoitlar yaratilgan. Yangi tartib bilan soliq to'lovchilarga to'siqlarsiz to'g'ridan-to'g'ri xizmat ko'rsatish yo'lga qo'yilgan. Binolarda soliq to'lovchilar davlat soliq organi faoliyatiga oid hamda ko'rsatiladigan interaktiv xizmatlar, soliq stavkalari va sohadagi yangilik hamda o'zgarishlar xususida muntazam ma'lumotlar olishlari uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Hali remont qilinmagan, o'ziga yarasha xonalarda o'tirganmiz. Kompyuterlar yo'q edi. Shu bitta kompyuterga 4 kishilab navbatda turib ishlaganmiz. To'liq rekonstruksiyadan chiqarilib, har bitta xodimga kamida 2 ta xodim bitta kabinetga shinam, har biriga bittadan kompyuterlar berilib, printerlar, hadagi boshqa texnika vositalar, telefonlar bilan ta'minlangan. Bu narsani orzu qilish ham imkoniyati yo'q edi-da, bunaqa bo'ladi deb o'ylamaganmiz. E'tiborlisi, yil yakuniga qadar Qorako'l va Peshko tumanlarida ham yangi imijdagi soliq idorasini tashkil etish va soliq to'lovchilarga namunali xizmat ko'rsatishni yo'lga qo'yish maqsadida qurilish va bunyodkorlik ishlari olib borilmoqda. Bir so'z bilan aytganda, sohaning moddiy texnik bazasini rivojlantirish, eng zamonaviy texnika va texnologiyalar bilan ta'minlash borasida ko'rilayotgan
qilayotgan amaliy chora-tadbirlar tizim faoliyatining samaradorligini yanada oshirishiga xizmat qilyapti. E'tiborlisi, olib borilayotgan chora-tadbirlar va yaratilayotgan sharoitlar samarasi o'laroq davlat soliq xizmati organlari xodimlari yangicha imijda fidoilik bilan chin ma'noda tadbirkorlarning ishonchli hamkori sifatida faoliyat olib borayotganliklari natijasida budjet tushumlarining ko'paytirilishiga erishilmoqda. Bunda soliq solish bazasini kengaytirish, yangi loyihalarni ishga tushirish, faoliyatini to'xtatgan korxonalarga ko'maklashish, o'z faoliyatlarini qayta tiklash va soliq qarzlarini soliq idoralari tomonidan sudgacha bo'lgan jarayonda undirib olinishida peshqadam bo'lgan davlat soliq organlari xodimlarining rag'batlantirish masalasi ham e'tibordan chetda qolayotgani yo'q. Joriy yil mustaqilligimizning 29 yilligi arafasida mahalliy budjetga belgilangan prognoz ko'rsatkichlarini birinchilardan bajarishda jonbozlik ko'rsatgan Kogon shahar hamda Qorovul bozor va Kogon tumani davlat soliq inspeksiyasi boshliqlariga Davlat soliq qo'mitasi tomonidan Nexia 3 rusumli xizmat avtomobillari, shuningdek, pandemiya davrida oldida turgan vazifalarni soliq idorasi tadbirkorga ko'makchi tamoyili asosida yo'lga qo'yib, soliq to'lovchilarga xizmat ko'rsatishni yuqori darajada tashkil etgan 11 ta tuman davlat soliq inspeksiyalarining rahbarlari Davlat soliq qo'mitasi raisining tegishli buyrug'i bilan mukofotlandi. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad soliq xizmati insofli soliq to'lovchilarning ishonchli hamkori degan maqsadli vazifani so'zsiz bajarishdir. Mustaqilligimizning 29 yilligi tantanalarini ko'tarinki kayfiyatda nishonlash, buning uchun avvalo hududlarda tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash maqsadida tunu kun faoliyat olib borgan Milliy gvardiya xizmatchilari mehnati ham rahbariyat tomonidan alohida e'tirof etildi. O'tkazilgan tadbirda soha fidoilarining bir guruhi munosib ravishda taqdirlandi. Sen qudrat manbai, saodat maskani jonajon O'zbekiston. Mana shunday ezgu g'oya va fikrlar asosida nishonlangan bu yilgi Istiqlol shodiyonalari Milliy gvardiya Buxoro viloyat bo'yicha boshqarmasida ham keng tantana qilindi. Shukuhli ayyom sabab Milliy gvardiya tizimida xizmat olib borayotgan harbiy xizmatchi va xodimlar tomonidan yurtdoshlarimizning karantin qoidalariga rioya qilishi, shuningdek, jamoat tartibini saqlash, fuqarolar xavfsizligini ta'minlashdek sharafli vazifa ado etilayotgan mas'uliyatli damlarda tinchlik posbonlariga bayramona kayfiyat ulashish, ularning o'z kasbiga bo'lgan mehrini yanada oshirish, soha vakillarini tantana bilan samimiy muborakbod etish maqsadida rahbariyat tomonidan munosib e'tibor qaratildi. Xususan, Milliy gvardiya viloyat bo'yicha boshqarmasi boshlig'i ishtirokida o'tgan tadbirda shaxsiy tarkibga Milliy gvardiya qo'mondonining bayram tabrigi o'qib eshittirildi va bugungi sinovli damlarda o'zining sadoqati, vatanparvarligini namoyon etayotgan yurtimiz himoyachilariga xalqimiz cheksiz ishonch bildirayotganini mamnuniyat bilan e'tirof etdi. Mazkur tantanali tadbirga mehmon sifatida tashrif buyurgan viloyat harbiy ma'muriy sektor kotibi hamda viloyat harbiy prokurori tomonidan ham shaxsiy tarkibning qatli mehnati alohida tilga olindi. Tarixan mart va matonatli xalqimizning qanchalik qiyin va og'ir sinovlarni boshidan kechirganligi, ammo o'zining mustahkam irodasini namoyon etib, mustaqillik yo'lida doimo sodiq bo'lib kelganligi katta g'urur va iftixor bilan ta'kidlandi. Tadbir so'ngida rahbariyat tomonidan O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 29 yilligi munosabati bilan taqdirlangan harbiy xizmatchi va xodimlarga navbatdagi unvonlar, ko'krak nishoni, faxriy yorliq va esdalik sovg'alari topshirildi. Iqtisodiyot mamlakat taraqqiyotining garovi. Mazkur sohani rivojlantirish kelgusida aholi bandligi, hududlar infratuzilmasining yaxshilanishida muhim ahamiyatga ega. Islohotlar jarayonida ishbilarmonlik muhitini yaratishda bo'sh turgan, foydalanilmayotgan qator davlat obyektlarini tadbirkorlik subyektlariga o'rnatilgan tartibda tasarruf etishga berish, hududlarda ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish sohasining rivojlanishi uchun zamin yaratayapti. Muxbirimiz Davlat aktivlarini boshqarish agentligi viloyat hududiy boshqarmasi faoliyati misolida mavzuni davom ettiradi. Prezidentimizning 2019 yil 14 yanvardagi davlat aktivlarini boshqarish, monopoliyaga qarshi kurashni tartibga solish tizimini va kapital bozorini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni asosida Davlat aktivlarini boshqarish agentligi Buxoro viloyat hududiy boshqarmasi tomonidan bir qator tadbirlar amalga oshirildi. Shofirkon tumanidagi Zarchabek mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan Golden Forest to'quv ishlab chiqarish korxonasi faoliyati misolida tahlil etilgan bo'lsak, bir necha yillar bo'sh turgan qurilishi tugallanmagan Pigru fabrikasi binosida bugun ishlab chiqarish jarayoni qizg'in tarzda davom etayotganining guvoh bo'lish mumkin. Mazkur obyekt 2014 yilda mas'uliyati cheklangan jamiyatga 5 yil muddatda momiq paxta ishlab chiqarish, shuningdek, to'qimachilik va tikuvchilik mahsulotlari ishlab chiqarish bilan birgalikda aholiga turli xildagi maishiy xizmat ko'rsatish, savdo va umumiy ovqatlanish shoxobchalarini tashkil etish kabi faoliyat turlarini
yo'lga qo'ygan holda 3.6 milliard so'm miqdorida investitsiya kiritish va 78 ta yangi ish o'rni yaratish sharti bilan nol xarid qiymatida sotilgan edi. 2019-yil oxirida o'z faoliyatini boshlagan ishlab chiqarish majmuasidagi jarayon, uning kelgusi istiqbollari, eng muhimi yaratilgan ish o'rni e'tiborga molikdir. Sobiq Buxoro Tex'ga qarashli Shofirkun tumanida joylashgan IPU Group fabrikasi deb qurilgan binoni 3 million 600 millionlik investitsiya sharti bilan nol qiymatda oldik. Bunda 15 milliardlik sarmoya, ya'ni zamonaviy uskunalar kiritib 81 kishini ish bilan ta'minladik. 81 kishini hisobdan 20% kam ta'minlangan oilalar hisoblanadi. To'quv fabrikamizning ishlab chiqarish salohiyati eksportga moslashtirilgan. Shuvaqacha momiq paxtadan 120 tonna eksport qilishga erishdik. Men tekuvchi bo'lib ishlayman. Mana sharoitlari yaxshi, ovqat bilan ta'minlangan, mana o'zimizni etib ketiradigan mashinalar qo'yilgan. Hamma sharoitlari yaxshi. Men mana shu oilamga o'z hissamni qo'shayotganimdan, mana shu yerda ishlab o'z hissamni qo'shayotganimdan juda ham xursandman. Mamlakat iqtisodiy potensiali oshishida tadbirkorlik subyektlari faoliyatining qo'llab-quvvatlanishi, hududlarga chet el investitsiyalarining kirib kelayotganligi, shuningdek mahalliy tadbirkorlar tomonidan ilg'or tashabbuslarning amalga oshirilayotganligi bilan namoyon bo'lmoqda. Kuni kecha Buxoro shahrida O'zprom tekstil mas'uliyati cheklangan jamiyati negizida faoliyatini boshlagan yangi ishlab chiqarish korxonasida 140 ta ish o'rinlarini yaratilganligi islohotlarning ko'lami va mohiyatini yana bir bor namoyon etadi. Bizda mana sobiq Buxoro tekstil zavodidan 5-6 gacha bo'lgan qismini nol qiymatda xarid qilgandik. 11 milliard 150 million investitsiya kiritish sharti bilan 3 yil muddatga. Mana 3 yil muddat to'ldiki, bizlar o'sha shartlarni bajardik. 20 milliardgacha investitsiya olib kirdik va qo'shimcha 140 ta ishchi o'rin yaratdik. Abiyomimiz hozirgi kunda masalan yiliga 4 million dollar eksport qilyapmiz. Ishchi o'rinlarimiz yanada kengaytirish niyatidamiz. 140 tadan hozir 200 ta ishchi o'rin yaratmoqchimiz. Bu ish turgan davlat mulk obyektlaridan samarali foydalanish maqsadida ularni investorlarga investitsiya kiritish va yangi ish o'rinlarini yaratish sharti bilan sotish orqali ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish sohalari yo'lga qo'yilmoqda. Viloyatda bugun kunga qadar jami 22 ta obyekt bo'yicha investitsiya va ijtimoiy majburiyatlar qabul qilinib, 180 millionga yaqin investitsiya kiritilgan hamda 588 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Davlat aktivlarini boshqarish agentligi Buxoro viloyat hududiy boshqarmasi tomonidan viloyatdagi 9 ta davlat mulki obyekti bugungi kunda 1 so'mga teng qiymatdagi boshlang'ich narxda va nol xarid qiymatda bejira auksion onlayn savdo maydonchasida savdoga chiqarilgan. Tadbir davomida Davlat aktivlarini boshqarish agentligi Buxoro viloyati hududiy boshqarmasi tomonidan investitsiya va ijtimoiy majburiyatlarning bajarilishini qabul qilish bo'yicha komissiya a'zolari obyektga tashrif buyurishdi. Mas'uliyati cheklangan jamiyati rahbariyati bilan mazkur korxonaning istiqbol rejalari haqida fikr almashinar ekan, korxona tomonidan yiliga Rossiya va Yevropa davlatlariga 4 million AQSh dollari miqdorida mahsulotlar eksport qilinishi yig'ilganlarga ma'lumot sifatida taqdim etildi. Muxtasar aytganda, Buxoro viloyatida bo'sh turgan davlat mulki obyektlaridan samarali foydalanish hududlarda bunyodkorlik ishlariga zamin bo'lmoqda. Shuningdek, mazkur yo'nalishda Davlat mulkini boshqarish agentligi xodimlari tomonidan ham kelgusida bir qator ishlarni rejalashtirish maqsad qilingan. Zamonaviy bilim va ko'nikmalarga ega, yurt kelajagi uchun javobgarlikni o'z zimmasiga ola biladigan barkamol, maqsadga intiluvchan va serg'ayrat yoshlarni tarbiyalash mamlakatni barqaror va ildam rivojlantirishning eng muhim sharti hisoblanadi. Shunga muvofiq joylarda yoshlarning ijtimoiy-iqtisodiy faolligini oshirish, ularni tadbirkorlik faoliyatiga keng jalb qilish, yosh tadbirkorlarning istiqbolli g'oyalar va loyihalarini ro'yobga chiqarish, shuningdek, yoshlar bandligini ta'minlash maqsadida amaliyotga tatbiq etilgan Yoshlar kelajagimiz davlat dasturi tom ma'noda G'ijduvon tumanida ham o'zining yuksak samaralarini bermoqda.
Yurtimizda yuksak g'oya va tashabbus egalari har tomonlama qo'llab-quvvatlangani bois ishbilarmon, tadbirkor yoshlar soni kun sayin ortib bormoqda. Hech shubhasiz bu borada yoshlar kelajagimiz davlat dasturi muhim omil vazifasini o'tayapti. Mazkur yo'nalishda G'ijduvon tumanida amalga oshirilayotgan ishlar ham tahsinga sazovor. Sababi hudud yoshlari berilgan imkoniyatdan samarali foydalanib, o'z tadbirkorligini yo'lga qo'yishgan. Tumanning Bobur mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi Mirzabek Muzaffarov kollej bitiruvchisi hali yosh bo'lsa-da orzu va maqsadlari ulkan. Shu bois yoshlar kelajagimiz jamg'armasi tomonidan ajratilgan imtiyozli kredit mablag'lari hisobidan tuzni qayta ishlab chiqarish sexini tashkil qildi. Ko'radagi oilaviy tadbirkor edik. Tayyor mahsulotni olib, mahalliy bozorga yetkazib berasdik. Jamg'arma hisobidan 150 million kredit olib, tuzni qayta ishlash g'oyasi kelib chiqdi va buni amalga oshirdik. Bu yerda hozirga 7 nafar yoshni ish bilan ta'minlaganman. Xudo xolasa 2020-yilning 4-choragiga yaqin Turkiya bilan shartnoma tuzib, Turkiyadan yangi yana texnologiya olib kelamiz. U eksportbop mahsulot kristal ekstra tuz, parni ekstra tuz ishlab chiqarish maqsadida u Turkiyaga eksport bo'ladi. Bir oyda 25.000-300.000 dollarlik mahsulot ishlab chiqarib eksport qilinadi. Bir yilda 300 ming dollarlik mahsulot ishlab chiqarib eksport qilinadi. Yangi korxonamiz ishga tushishi bilan 10 nafar yoshni ish bilan ta'minlayman. Respublikamizning janubi Surxondaryo viloyati hamda Navoiy viloyatining Uchquduq tumanlaridan olib kelingan xom ashyo mazkur sexda qayta ishlanib qadoqlanadi va tayyor mahsulotlar mahalliy bozorlarga yetkazib beriladi. Bizning korxonamizda tuzni qayta ishlash ishlari amalga oshiriladi. Oy davomida 50 tonnadan 40 tonna, 60 tonnagacha mahsulot qayta ishlanadi. Uch xil turdagi tuzlarimizni iste'molchilarga tarqatamiz. O'z oldiga ulkan maqsad qo'ygan va unga erishish uchun tinimsiz mehnat qilgan inson kam bo'lmaydi. Firdavs Amonovni ana shunday ilg'or yoshlardan desak aslo adashmaymiz. Sababi u ham jamg'arma tomonidan taqdim etilgan imtiyozli 350 million so'm kredit mablag'lari hisobidan mehmonxona faoliyatini yo'lga qo'ydi. Mehmonxona qurilish, ta'mirlash va jihozlash uchun yoshlar kelajagimiz jamg'armasi tomonidan 350 million so'm miqdorda kredit oldik. Ushbu mehmonxona 50 o'ringa mo'ljallangan. Oiladagi tadbirkorlik muhiti Firdavsni yanada faolroq ishlashga undadi. Onasining bergan ko'nikmalari sabab u birma-bir muvaffaqiyatlarga erishdi. 50 o'ringa mo'ljallangan mehmonxonada mahalliy va xorijlik mehmonlar uchun barcha zamonaviy sharoitlar yaratilgan. Men o'zim ovchiman. Oshxonamizda yo'q narsalarni pishiramizda. Shundan kelin chiqib, shera o'zimizga ham, o'zimizni mijozlar uchun mehmonxona qursak bo'ladi-ku degan maqsadda shuni qurgan biz. Yomon emas. Mana beram Xudoning nazari tushgan joy. Abduxolli G'ijduvoniy, endi bu ham butun dunyo hojasining ustozlari, bera 71ning ustozlari ziyoratlash yerdan boshlanadi birinchidan. Boshqa davlatdan kelayotgan ichki turizm ham tashqi turizm ham kelib beradi dam olib, xursand bo'lib kelsa biz ham xursand bo'lardik qilgan mehnatlarimizdan. Lavhamizning yana bir qahramoni Sardor Rahimov ham intiluvchan yoshlarimizdan. U G'ijduvon tumani aholisi uchun qulay va zamonaviy shart-sharoitlarga ega bo'lgan tibbiy diagnostika va davolash klinikasini barpo etishni maqsad qildi. Tez orada uning ham ushbu xayrli ishi amalga oshishi uchun yoshlar kelajagimiz jamg'armasi tomonidan 1 milliard so'm kredit mablag'lari ajratildi. Jamg'arma tomonidan ajratilgan imtiyozli kreditimizdan 1 milliard so'mlik imtiyozli kreditimizdan klinika faoliyatini rivojlantirishni maqsad qilganmiz. Bu klinikamiz ishga tushgach 30 nafar aholi bandligi ta'minlanadi. G'ijduvon tumanida yoshlar kelajagimiz davlat dasturi asosida 2020-yil mobaynida yil davomida jami bo'lib hozirgacha 9 ta loyihaga 2 milliard 740 million so'm imtiyozli kredit ajratdik. Shu imtiyozli kreditlar evaziga jami 180dan ziyod ish o'rinlari yaratildi. Bugun dastur doirasida yosh o'g'il-qizlarga berilayotgan imkoniyatlar hududni yanada rivojlantirish, iqtisodiy salohiyatini yuksaltirish, yangi ish o'rinlarini tashkil etish, eng muhimi xalq farovonligini ta'minlashda muhim omil vazifasini o'tayotgani bilan ahamiyatlidir.
Millat sha'ni qadr-qimmatini oshirish yo'lida mardonavor kurashgan, uning erki va ozodligi yo'lida jon bergan ajdodlar xotirasi qalblarda manguga yashaydi. Bugungi dorilamon kunlarga yetishishimizda vatanparvarlik tuyg'ularining yanada jo'sh urishida ularning merosi yuksak ahamiyatga ega. Buxoro davlat universitetida o'tkazilgan ma'naviyat va ma'rifat o'quvida bu jihatlar alohida tilga olindi. Xalqimiz tarixning har qanday to'fon va suronlariga qaramasdan milliy o'zligi va azaliy qadriyatlarini saqlab qolib, bugungi dorilamon zamonlarga bezavol yetib kelishida uning qon-qoniga singib ketgan ma'naviy jasorat tuyg'usi muhim ahamiyat kasb etadi. O'zbek xalqi boy tarix, yuksak madaniyat va buyuk ma'naviyat vorisidir. Shu ma'noda o'tgan asr boshlarida tariximizning og'ir va murakkab sharoitida maydonga chiqqan jadid bobolarimizning fidoiyligi zamirida ham ana shunday jasorat namunasi mujassam. O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 29 yilligi munosabati bilan Sen qudrat manbai, saodat maskani, jonajon O'zbekistonim shiori ostida vatan tuyg'usi har narsadan qadrlidir mavzusidagi ma'naviyat va ma'rifat o'quvida ham bu o'z ifodasini topdi. O'quv seminarida professor o'qituvchilar, soha mutaxassislari va respublikada tahsil olayotgan turli oliy o'quv yurti talabalari ham ishtirok etdi. Tadbirda so'z olganlar tomonidan istibdoddan istiqlolgacha bo'lgan silsilali davr to'g'risida talabalarga ma'lumot berildi. Mana bugungi tadbirimiz aynan O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 29 yilligiga bag'ishlab Sen qudrat manbai, saodat maskani, jonajon O'zbekiston shiori ostida vatan tuyg'usi hamma narsadan ustun mavzusida ma'naviyat, ma'rifat o'quvi tashkil etib kelyapti. Bu an'anaga aylangan, chunki har oyning 1-chi jumasi bizda viloyat bo'yicha ma'naviyat, ma'rifat o'quvlari tashkil etib kelinadi. Va bugungi mavzumiz ham aynan O'zbekistonning mustaqilligiga erishish yo'llari, u yerda kurashgan milliy ozodlik harakati qatnashchilari, bundan tashqari o'sha 31 avgust Qatag'on qurbonlarini yod etish kuni arafasida ham biz bugungi tadbirda mana shularni ko'rib chiqyapmiz. O'quv dasturining amaliy qismida universitetda tashkil etilgan Qatag'on qurbonlari xotira muzeyiga ekskursiya tashkil etildi. Mazkur noyob muzey bilan tanishgan talabalar yurtimiz tarixi, vatandoshlarimiz qismatiga oid bo'lgan tarixiy materiallarni ko'rib, boy taassurotlarga ega bo'lishdi. Ularga ega bo'ldik, yangi ma'lumotlarga ega bo'ldik. Qatag'on davrida qancha ziyolilarimiz Qatag'onga uchraganlari haqida ma'lumotlarga ko'plab ega bo'ldik. Shu jumladan xalqimiz ko'plab shu SSR davrida qancha qiyinchiliklarga uchrab, og'ir kunlarni boshlaridan kechirganliklari haqida ko'plab ma'lumotlarga ega bo'ldik. Chindan-da, el yurtimiz ozodligi yo'lida xalqimizning qadr-qimmati, or-nomusi, milliy qadriyatlarimizni himoya qilishda mustamlakachilikka qarshi mashaqqatli kurashlarda qurbon bo'lgan yurtdoshlarimiz xotirasi avlodlar yodida abadiy saqlanib qoladi. Mustabid tuzum davrida million-million begunoh insonlar umri xazon bo'lganini, qancha-qancha oilalar xonavayron bo'lib, qancha-qancha go'daklar yetim qolganini tarix, bugungi va kelajak avlod hech qachon unutmaydi. Shu ma'noda ularning Qatag'on qurbonlari muzeyiga tashrifi vatan muhabbat istiqlolning bebaho ne'mat ekanligini qalban his etishlarida muhim ahamiyat kasb etadi. Viloyatda 2 sentyabrdan abituriyentlar uchun kirish imtihonlari boshlandi. Test sinovlari Buxoro shahridagi Buxoro Umid sport majmualari va Dilkusho tennis markazlarida o'tkazilmoqda. Viloyat transport boshqarmasi tomonidan abituriyentlarni test sinovlari o'tkaziladigan majmualarga olib kelish uchun esa barcha tuman va shaharlardan maxsus avtobuslar tashkillashtirilgani aholi uchun yana bir qulaylikdir. Har yilgidan farqli ravishda bu yil pandemiya sababli Buxoro viloyatida ham test sinovlari 2 sentyabrdan boshlandi. Kirish imtihonlari o'tkazilishi munosabati bilan ushbu kunlarda yo'lovchilar oqimining keskin sur'atda oshishini inobatga olib hamda yo'l kira narxlarining asossiz oshirib yuborilishining oldini olish maqsadida aholiga va abituriyentlarga birdek tezkor, qulay va sifatli transport xizmati ko'rsatilishini ta'minlash asosiy vazifa etib belgilandi. Bu yilgi test sinovlarida test topshiruvchi abituriyentlar soni viloyat bo'yicha jami 66308 nafarni tashkil etib, shundan 55277 nafari viloyatning tumanlaridan kelib, test topshiruvchi abituriyentlar hisoblanadi. Test sinovlari o'tkazilayotgan Buxoro shahridagi Buxoro Umid sport majmualari va Dilkusho tennis markazlarida tumanlardan abituriyentlarni viloyat markazidagi test sinovlari o'tkaziladigan majmualarga olib kelish va ularni o'z manzillariga qayta olib borib qo'yish uchun viloyat transport boshqarmasi tomonidan jami 77 ta avtobus
avtobus ajratilgan va yo'l kira narxi belgilangan tarif asosida shakllantirilgan. Barcha avtobuslar dezinfeksiyalanib, tashuvlar sanitariya qoidalariga rioya qilgan holda amalga oshirilmoqda. Avtobuslar barcha tuman hokimliklari binolari oldidan ertalab soat 5:00 dan birinchi soat 15:00 da ikkinchi smena abituriyentlarini tashish uchun harakatlanmoqda. Bunda yo'nalishdagi avtobuslar odatdagidek o'z grafigi asosida harakatlanadi. Hozirgi kunga qadar 8000 dan ortiq abituriyentlarga sifatli xizmat ko'rsatildi. Har bir tuman markazidan avtobuslar qatnovi yo'lga qo'yilgan bo'lsa-da, avtobuslar xizmatidan foydalanmaslik holatlari ham ko'zga tashlanmoqda. Ota-onalar farzandlarini maxsus tashkil etilgan avtobuslarda test sinovlari o'tkaziladigan hududlarga yuborishni nazorat qilishsa, bu ortiqcha ovoragarchiliklar hamda yo'l kira narxlari sunniy oshirilishini oldini oladi. Ma'lumot o'rnida avtobuslar Olot tumanidan 8000 so'mdan, Qorako'l tumanidan 6000 so'mdan, Jondor tumanidan 5000 so'mdan, Buxoro tumanidan 2000 so'mdan, G'ijduvon tumanidan 5000 so'mdan, Vobkent tumanidan 4000 so'mdan, Qorovulbozor tumanidan 6000 so'mdan, Kogon shahri va tumanidan 1500 so'mdan, Shofirkon tumanidan 5000 so'mdan, Peshko tumanidan 5000 so'mdan. Shuningdek, Romitan tumanidan 4000 so'mdan, Gazli shahridan 10000 so'mdan harakatlanmoqda. Kuni kecha Gazli shaharchasidan abituriyentlar uchun avtobus tashkil etilmaganligi to'g'risida xabarlar tarqalgan edi. Aslida viloyat transport boshqarmasiga barcha tuman markazlaridan abituriyentlar uchun avtobus harakati tashkil etish topshirig'i berilgan. Gazli shaharchasi Romitan tumanining tarkibiga kirishini inobatga olib, ushbu hududga avtobus ajratish ko'zda tutilmagan. Bu borada Romitan tuman hokimligi tomonidan ishlar yetarli darajada tashkil etilmagan. Mazkur masala boshqarma xodimlari tomonidan murojaatchi ishtirokida joyiga borib o'rganildi. Avtobuslar harakati tashkil etilganligi bo'yicha ommaviy axborot vositalarida, ijtimoiy tarmoqlarda e'lonlar berilishi ta'minlanmoqda. Shu o'rinda ota-onalar ham farzandlarini test sinovlariga ushbu ajratilgan avtobuslarda yuborishsa, maqsadga muvofiq bo'lardi. Har bir fuqaro arzini tinglash, unga imkon qadar yordam berish, og'irini yengil qilish hozirgi zamon rahbar xodimining eng muhim vazifalaridan biri sanaladi. Afsuski, ba'zi yurtdoshlarimiz o'z muammolariga yechim topa olmay, bizning tahririyatimizga murojaat qilishga majbur bo'lishmoqda. Vobkent tumani O'zbekon mahalla fuqarolar yig'ini O'zbekon qishlog'ida istiqomat qiluvchi tadbirkor Jamshid Gadoyev yo'llagan shikoyat xati misolida mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Arizada ta'kidlanishicha fuqaro Jamshid Gadoyev 2005 yil Jamshid o'g'li Jonibek dehqon xo'jaligini tashkil etib, chorvachilik bilan shug'ullanib kelgan. 2014 yili esa u O'zbekon mahalla fuqarolar yig'ini Sariosiyo aholi punktida joylashgan sobiq Xayrobod Texta'mir MMTP mas'uliyati cheklangan jamiyat balansida bo'lgan umumiy maydoni 2.1 gektardan iborat. Siz tasvirda ko'rib turgan mana bu qurilishi tugallanmagan korxona filialida ijara asosida chorvachilik ishlarini boshlab yuboradi. Jamshid Gadoyev o'z biznes rejasini tuzadi. Shu yerda tadbirkorlik faoliyatini kengaytirmoqchi bo'lib, tuman hokimligiga mazkur maydonni xususiylashtirib berishlarini so'rab murojaat qiladi. Ammo tuman hokimligi uning bu taklifini rad etib, agar binoni 2020 yil 1 sentyabrgacha ixtiyoriy ravishda bo'shatib bermasa, qonunchilikda belgilanganidek majburiy tartibda chiqarish uchun hujjatlar rasmiylashtirilib, huquqni muhofaza qilish organlariga topshirilishi borasida ogohlantirish xatini yuboradi. Meni qiynayotgan muammo ana shu tashlandiq ko'p yildan buyon, 15 yildan buyon tashlandiq binoni xususiy qilib berishlarini tuman hokimligiga bir necha bor og'zaki hamda yozma ravishda ularga murojaat qildim. Ular yozma ravishda qoniqarli javob berishmadi. Og'zaki murojaat qilganlarimni tinglashdi, xolamadi. Biznes reja hamda kelajakdagi planlarim haqida yo qilgan ishlarim to'g'risida fikr bildirib borib aytganimda ular quloq solmadi. Biron kishi tadbirkorlik to'g'risida nima deb deyapsan, nima ish qilyapsan deb bir xabar oldi, yo tinglashdi, xolamadi. Ana shu men binoni kelajakda shu 2ta 3ta shu yerda 3ta mahalla bu. 3ta mahallada bironta bir chorvachilik to'g'risida bir fermer xo'jaligi tashkil qilinmagan. Shu yerda tuman hokimiga xususiy qilib bering. Shu atrofda chorvachilik fermer xo'jaligi yo'q. Mana shu yerda katta bir chorva kompleksi quray deb murojaat qildim. Murojaatim inobatga olinmadi. 7ta sigirim bor. Mana ko'rsan shu bozorga
chiqarib sariyog' sotaman, chaqqa sotaman, qaymoq sotaman. Shuni orqasidan bachalarimni 3ta bacham shuni orqasidan o'qitaman. Misol kursiga pul beraman, yo'l kirasini beraman, xo'sh, nima kvartira pulisini beraman, yeb ichishni ko'taribman. Shuni orqasidan, shu mehnatim bilan-da. Tuman hokimligiga bir necha marotaba murojaat qilib, tayinli javob ololmagan Jamshid Gadoyev ogohlantirish xatini olib, qanday yo'l tutishini bilmay qoladi. Chunki binoni bo'shatib beraman desa, shuncha chorva va parrandalarni, ular uchun g'amlagan yem xashaklarini qayerga joylashtiradi? Asosan, mana biz MMTP tugatilib, bino inshootlari tuman hokimligi balansiga olindi. Bugungi kunda xo'sh, biz nazorat inspeksiyasiga, viloyat nazorat inspeksiyasiga, qurilish nazorat inspeksiyasiga xat chiqardik. Bino inshootlarining holatini o'rganib berish bo'yicha. Biz bino inshootlarining holatini o'rganish bo'yicha xulosani olganimizdan keyin, agar ijobiy xulosa berilsa bino inshootlar bilan, bu investitsiya sharti bilan chiqariladi tadbirkorga, auksionga. Nima bo'ladigan bo'lsa, xulosasi agar salbiy bo'ladigan bo'lsa bino inshootlar bo'yicha biz uni buzib olib, yer maydonini qaytaymiz, auksion orqali savdoga chiqarib yuboramiz. Tadbirkor Jamshid Gadoyev tuman hokimi chiqargan qarordan norozi. Agar bino yaroqsiz deb topilib, molxona va chala binolar yiqitilsa, uning keyinchalik o'z faoliyatini qayta tiklashi oson bo'lmasligidan xavotirda. Jamshid Gadoyev mazkur binoda o'z faoliyatini davom ettirgan holda tuzgan biznes rejasini amalga oshirmoqchi. Har bir fuqaro arzini tinglash, unga imkon qadar yordam berish, og'irini yengil qilish hozirgi zamon rahbar xodimining asosiy vazifalaridan biri sanaladi. Tadbirkor Jamshid Gadoyev hozir tuman hokimining madad va qo'llab-quvvatlanishiga muhtoj. Afsuski, tuman hokimligi bu borada hech qanday boshqa chora qo'llay olmasligini ta'kidlayapti. Tuman hokimligi mutasaddilari ushbu arizada ta'kidlangan murojaatni har tomonlama o'rganib chiqib, tadbirkorga imkon qadar yordam berishlariga umid qilamiz va bu mavzuga biz yana qaytamiz. Bu sizga yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi lavha edi. Dasturlarimizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.